assalomu alaykum qadrli youtube ishqbozlari sizlar bilan bugun biz yana kecha juda ko'pchilik qaytib boringlar deyishdi işte, mana o'sha şey, ziyoratgohga mana bu tomoni qabriston ekan ko'rishlarin mumkin bu tomoni qabriston bu tomoniz orqa tomondan kirib bordik hozir hammayo'larni yani, yani, sinchkovlik bilan qaraymiz mana uylarni ham kerak bo'lsa surishtirib kiramiz ichilariga qani ketdik olmasam qabr bor <laughs> ekan bu yerda hech nima ko'rinmayapti <laughs> yangi chiqqan yangi ko'ylangan qabrlar <laughs> bo'lsa-da, hamma ularni ham qarab ko'rdi, <laughs> lekin bunaqa yangi ko'ylangan joylar yo'q hozir xona ekan bui tomini qarab bo'lmaydi lekin mana yerda mana ketmon turibdi ketmon turibdi lapatchi turibdi shularni ham bir qarashga harakat qilib ko'ramiz bu tomonlarni ham qaraymiz. Endi shu hali yangi ko'ylangan joy bo'lishi da shuning uchun qarashga harakat qilyapmiz lekin oldingi videolarimizda ko'rgansizlarmi soylar qarab chiqilgan juda ko'pchilik o'sha soyni qaranglar deyishdi bu soylar hamma yo' qarab chiqilgan ovozlarimiz bilan qayiqlarda qarab chiqilgan hamma yo'a mana bu tomonlarni ham qaraymiz yangi ko'ylangan joylar bo'lsa shunaqa xabar ham berishyaptia bizga shunaqa joylarni ham qaranglar deyishyapti qarayapmiz iloji boricha bu tomonlar bilasizlar qarab chiqamiz jonli efir qilib o'tgan videolarimizni ko'rsa ko'rishlarham mumkin bu yerda bir turba bor ekan lekin hech nima ko'rinmayapti uni ichidanpodvallarni qaranglar pодвалda hech nima yo'q ekanamana o'sha ziyoratgoh bu yerda kimdir mana ovqat pishirayotgan ekan xudo xohlasa endi battaam bir surishtirib ko'ramiz man bu yerda kimdir ovqat pishiryapti ekan hozir shuni bir qiziqib ko'ramiz odamlar kelishibdi shu yerga oshdi dimlab berishibdi bu yerlarda shubhali joylar yo'q qarab chiqyapmiz hamma yoqnibu soylar qarab chiqilgan boshidan oxirigacha yazavon soy deyiladi xalq tili bilan aytganda qorasoy deyiladi mana shu kechagi joylar hamma yoqlar ko'rishlar mumkin hech qanday shubhali joy yo'q qaayap Bu çınorlar diyor şu hemen katta bu seyre. Çınorlar cüde köpek hem bir yerde. <laughs> bu ne kadar zedenler diye ne kadar çık yapmaz. İşte mekörün yaptı bir yerde görüşümüz mümkün. ichkarilarni ham juda ko'pchilik qarashni iltimos qilgan bular ichkarilarni qarab chiqqanmiz lekin qulip ekanmi eshiklarni bilmaymiz aynaklari yo'q joylardan qaraganmizmana bu joy ombor ekan idish togolar turar ekan buyerda ikkaroq joydagi joylar ekan mana ichlarini qarab chiqilyapti hamma tomlarga ham chiqib ko'ramiz tomlarimizda hech qanday shubhali narsalar yo'q qarab chiqilyapti shoti bilan hozir borib hamma tomlarni qarab chiqinglar deganlar uchun hamma tomlarni qarab chiqishga harakat qilamiz aka qo'yib tur hani şu böyle n'asalar yok bu yerde yo'q <laughs> hech nima yo'q ekan qarab chiqidilar <laughs> eni shu shotimiz bilan harigi tomga ham chiqib ko'ramiz <laughs> kecha kuni chiqmagan tomimizga izzatulloniham juda ko'pchilik nima qilib uyiga ham xalq to'polon qilib boribdi dadasi judayam kasal ekan endi bunchalik darajada yolg'on gapirmaydi o'zlaringham bilasizlar hammaizni o'rtaga qo'yib hech qanday gapirmaydi yolg'on Bunun köpçülük bir yerlerden koçup etken ne şey yaptı. Gitar. Ben şu an qo'yib bo'linguncha bu biz bu uylarniham yana bir qator ko'zdan kechiramizbu yer ham ombor ekan idish tovoqlar bor ekan Kurup, kurup, kulup, <laughs> ya, <şusura ki. Gülüyor> yani bu ye'llarq quruq qulup holatda sizlar aka bu bu soylar qarab chiqilgan boshidan oxirigacha Hatta o piyoda yürüp karab çıkan bir yerlerdi. Videolarımızı, uh -huh, kanalımızı göre videolarda görüşler mümkün şu yürüyen videolarda. Kayağıdan hem yürüyen bir yerlerdi. Şu üydeyen körüşümüzün yazı yan tamamına kesiyor. Şu zengar renkli üyü bu. Köremiz hazır. hamma yo'q qarab chiqildi o'ha kachaliklar ichlarigacha ochib berdi akamiz hamma yo'qni qarab chiqib billyardxona bor edi ekan eski tashlandizoy u joylarni ham qarab chiqildi akamiz g'azab eski do'konlar bor ekan u joylarni ham ishlatishmayapti ekan uzr uh, endi yani, videoga oldirmadilar akamiz shuning uchun nima uh, qilganimiz yo'q hammalaringdi nima qilamiz hech qanday buyerda shubhali joy qolmadi hamma joy qarab chiqildi uh, shu izzatilloni mavzusiga nuqta qo'yaylik izzatilloni hatto shu mozorni boshqaradigan bitta tog'amiz bor ekan shu tog'amiz bilan gaplashtirib ham ko'rildi juda ko'p nima qilib endi har xil hodisalar bo'lib turadi endi tushga nimalar kirmaydi kirmaydidigani endi xudo o'zi sabr bersin xudo o'zi topilishini bir oson qilib bersin yana videolarimizda ko'rishamiz xudo xohlasa barchalaringa rahmat kommentariylar uchun ham bu soylar hamma yo'g'i boshidan oxirigacha qarab chiqilgan